assalomu alaykum majburiy matematikaga tayyorgarlik ko'rish uchun navbatdagi testni tahlil qilamiz demak mana shunday savollar geometriyaga taalluqlisi ham bor demak birinchidan boshlaymiz mana birinchi savol bu yerda bir taqsim uch oddiy kasrni cheksiz davriy o'nli kasrga aylantiring deyilgan buning uchun mana bu bir taqsim uch kasrni bilamizki bir bo'lingan uchga teng legan ana endi birni uchga ustun shaklida bo'lamiz ya'ni bir mana bu yerda uch bir demak uchdan kam bo'lgani uchun nol butun deb bu yerga bitta nol beramiz o'nni ichida 3 uch marta bor uch uch to'qqiz ayirsak bir qoladi yana bitta nol beramiz o'nni ichida 3 marta bor mana bu 3 uch uch to'qqiz uzr to'qqiz ayirsak bir demak mana bu yerda ham bir edi keyin ham bir bo'ldi yana bir bo'ldi demak bu jarayon va hokazo davom qilmoqda demak mana bu uchlar ham va hokazo davom qiladi ya'ni demak birni uchga bo'ladigan bo'lsak nol butun uch uch va hokazo davom qilar ekan mana shunday demak cheksiz davriy o'nli kasrga aylandi bir taqsim uch kasr endi buni qisqa shaklda yozib olamiz demak nol butunni yozamiz bu yerda 3 soni cheksiz davom qilyapti ana yani shuning uchun 3 üçün, ni yani qavs ichida yozib qo'yamiz mana shu nol butun uch uch va hokazoni demak qisqa shakli bo'ladi demak a javob to'g'ri boshqa kasrlarni ham mana shunday ustun usulida bo'lib chekli yoki cheksiz yani onli kasr ko'rinishida ifodalash mumkin demak asosiy qoida ustun usulida bo'lish keyingi savolga o'tamiz o'ttiz olti soni quyidagi sonlardan qaysi biriga qoldiqla bo'linadi deyilgan bunda qoldiq noldan farqli bilamizki o'ttiz olti to'qqizga bo'linadi demak bu shartda so'ralayotgan son bu emas o'ttiz olti mana keyingi variantimiz besh beshga demak bo'linmaydi aynan mana shu javob demak bo'linmaydi aynan mana shu javob bizga kerak mana bilamizki o'ttiz olti to'rtga bo'linadi to'qqiz chiqadi o'ttiz olti oltiga ham bo'linadi bunda javob olti bo'ladi demak to'g'ri javob b davom qilamiz mana son o'qida quyidagi sonlardan qaysi biri 0 soniga eng en yaqin masofada joylashgan demak salgina tasavvur qilishimiz uchun son o'qini chizamiz demak mana shu yerda 0 bo'lsin Bularning barchasi birdan kichik sonlar shuning uchun mana bu yerga birni belgilasak holda mana bu o'rtasi bir taqsim ikki bo'ladi bu ikkisining o'rtasi esa bir taqsim to'rt bo'ladi mana bu ikkisining o'rtasi esa bir taqsim uzr bir taqsim sakkiz ya'ni bir taqsim ning ham yarmi uch taqsim to'rt esa mana bu d javobdagi uch taqsim to'rt soni bir taqsim ikkidan katta lekin birdan kichik demak taxminan mana shu ikkisining o'rtasida taxminan emas anig'i ham mana bir taqsim ikki bilan birning aniq o'rtasida de bo'ladi demak nolga eng yaqini mana bir taqsim sakkiz soni undan keyin demak bir taqsim to'rt undan keyin bir taqsim ikki undan keyin esa uch taqsim to'rt demak bizga kerakli javob s variantdagi bir taqsim sakkiz soni davom qilamiz mana keyingi savol bu yerda uzunligi o'ttiz oltiga teng bo'lgan kesmani mos ravishda ikki uch to'rt to'g'ri nisbatda bo'ling deyilgan mana shunday savollarda mana bu ikkini demak ikki x deb olamiz uchni uch x deb to'rtni to'rt x deb olamiz va bularni yig'indisini o'ttiz oltiga tenglaymiz haqiqatdan mana ikki x bo'lingan uch x mana bu xlar qisqarib ketib ikki bo'luv uch shaklida bo'lib qoladi masalan yigirma bo'lingan o'ttiz buni ikki taqsim uch deb ham yozish mumkin mana bu davomidagi to'rtni masalan o'n besh bo'lingan yigirma ikkisini ham ga qisqartirib uch bo'lingan to'rt deb yozish mumkin ya'ni mana bu ikki uch to'rt sonlari asl masofani bildirmasa ham demak asl masofalarni yozib mana shunday shaklda qisqartirgandan keyin ikki uch to'rt sonlari hosil bo'lib qoladi u holda asl masofalar ikki iqs uch i va to'rt ix birlik bo'ladi va bularning yig'indisi o'ttiz oltiga tengligi aytilgan demak uchsining yig'indisi to'qqiz ix o'ttiz oltiga teng bu yerdan xsni topadigan bo'lsak o'ttiz oltini to'qqizga bo'lamiz to'rt chiqadi ana endi xni topdik asl masofalarni ham aniqlashimiz mumkin demak birinchi kesmaning asl uzunligi ikki k edi demak 2 ko'paytirilgan mana bu xni o'rniga 4 qo'yamiz 8. demak birinchi kesmaning asl uzunligi 8 ekan ikkinchi kesmaning asl uzunligi 12. ikki uchinchi kesmaning asl uzunligi esa o'n olti demak sakkiz o'n ikki o'n olti demak b javob to'g'ri davom qilamiz mana 5. son 5. E, nima ke... e, savol tenglamani yeching deyilgan mana tenglama bu tenglamani demak yozib olamiz 36 x minus yigirma bir u tomonda bir 2. ikki buni demak qaychi usulida ko'paytiramiz ya'ni sakkiz ikki kga sakkiz iks ikkiga ko'payadi mana bu ifoda esa birga ko'payadi mana shu tenglik yordamida yozamiz natijalarni demak sakkiz x ko'paytirilgan ikki o'ttiz olti k minus yigirma bir ko'paytirilgan bir qalslarni ochib mana bu sakkiz kni ikkiga ko'paytirib yozamiz demak sakkiz ikki o'n olti ix o'ng tomonda o'ttiz olti ix minus yigirma bir ya'ni birga ko'paytirsak aynan o'zi hosil bo'ladi endi mana bu 16, olti xni o'ng tomonga yigirma birni esa chap tomonga o'tiramiz plyus yigirma bir shaklida mana buni esa minus o'n olti k shaklida o'tiramiz natijada yigirma bu tomonga chap tomonga o'tsa plyus yigirma ya'ni yigirma birni o'zi bu tomonda o'ttiz x minus o'n x hosil bo'ladi 36x dan 16x ni ayirsak 20x 21 ga teng ya'ni tenglikni chap tomonini o'ng tomonga o'ng tomonni chap tomonga yozdik baribir o'sha tenglik bu yerdan x ni topadigan bo'lsak 21 bir taqsim yigirma ya'ni o'ng tomondagi sonni yigirmaga ya'ni yigirma birni yigirmaga bo'lamiz chunki mana bu yerda ko'paytirish amali bor demak x teng yigirma bir taqsim yigirma bu yerda endi d javob to'g'ri ekan davom qilamiz mana oltinchi savol ketma ket kelgan ikkita juft sonning yig'indisi olti yuz qirq oltiga teng bu sonlardan kichigini toping deyilgan buni topishni usullari ko'p demak birinchi son ikkinchi son shulardan birisini ikkitasini yoki bir nechasini ko'ramiz demak ketma ket kelgan ikkita juft sonning yig'indisi olti dastlabki juft sonimiz x bo'ladigan bo'lsa endi noma'lum bo'lgandan keyin x deb oldik undan keyingi keluvchi juft son x plyus bo'ladi ya'ni har qanday juft sondan keyin keladigan juft sonni topish uchun o'sha juft songa 2 ni qo'shishimiz kerak masalan 12 bo'ladigan bo'lsa undan keyingi keluvchi juft son 14. ya'ni mana bunga 2 qo'shib hosil qilinadi xuddi shunday har qanday juft songa ikkini qo'shsak undan keyingi keluvchi juft son hosil bo'ladi endi ketma ket kelgan ikkita juft sonning yig'indisi deyilgan demak mana bu ikkisining yig'indisi x plyus x plyus ikki mana bu olti yuz qirq olti ekan mana bu ikkisining yig'indisi ikki x bo'ladi plyus ikki teng olti yuz qirq olti 2x bu götürsek, Demek, deyken, 2 x teng bo'ladi bu tarafga o'tirsak 640 4 qirq to'rt ayrilgan olti yuz qirq olti bu yerdan xni topadigan bo'lsak 644 ni 2 to'rtni ikkiga bo'lamiz uch yuz demak mana bu birinchi sonimiz kelib chiqdi demak birinchi son 322 yuz yigirma ekan ikkinchi son mana ikkini qo'shamiz uch yuz yigirma to'rt qo'shadigan bo'lsak mana bu olti mana bu to'rt bu olti haqqatdan mana shu son bu sonlardan kichigini toping deydi kichigi uch yuz yigirma ikki soni demak d de javob to'g'ri yani ana endi yana bir usulni ko'radigan bo'lsak mana bu olti yuz qirq oltini ikkiga bo'lamiz demak uch yuz yigirma uch bo'ladi endi bundan birni ayiramiz uch yuz yigirma ikki birni qo'shamiz uch yuz yigirma to'rt mana ketma ket keluvchi juft sonlar ikkisining yig'indisi olti yuz qirq olti mana shunday qilib ham topish mumkin va yana boshqa ko'plab sodda usullari usullarini o'ylab topsa bo'ladi demak har qanday holatda ham javob uch yuz yigirma ikki bo'lib qoladi demak keyingi savol mana keyingi savol oilada besh kishi bor ulardan har birining tug'ilgan kunida qolganlarining har biri bittadan sovg'a berishadi bir yilda bu oilada tug'ilgan kun uchun yig'ilgan jami sovg'alar soni eng ko'pi bilan nechta bo'ladi demak oilada besh kishi bor ekan birinchi kishi ikkinchi uchinchi to'rtinchi va abeshinchi kishilar demak shartda aytilishi bo'yicha ulardan har birining tug'ilgan kunida qolganlarning har biri bittadan sovg'a berishadi masalan buni tug'ilgan kunida birinchi kishining tug'ilgan kunida ikkinchi kishi uchinchi kishi to'rtinchi kishi va beshinchi kishi sovg'a beradi buni tug'ilgan kunida esa birinchi kishi uchinchi kishi to'rtinchi kishi va beshinchi kishi sovg'a beradi buni tug'ilgan kunida birinchi ikkinchi to'rtinchi beshinchi sovg'a beradi buni tug'ilgan kunida birinchi ikkinchi uchinchi va beshinchi sovg'a beradi buni tug'ilgan kunida esa birinchi ikkinchi uchinchi va to'rtinchilar sovg'a beradi demak har birining tug'ilgan kunida boshqa to'rttalasi sovg'a beradi demak bunday odamlar soni beshta bo'lgani uchun demak beshni to'rtga ko'paytiramiz yigirma haqiqatdan ham mana bu yerda sanab chiqadigan bo'lsak bu yerda to'rt bu bilan sakkiz o'n ikki o'n olti yigirma sanasak ham yigirma ekani ko'rinib turibdi demak b javob to'g'ri keyingi savolga o'tamiz keyingi savol soat o'n biru o'n besh bo'lgan vaqtdan necha daqiqa oldin soat yettiyu qirq besh bo'lgan demak yozamiz yettiyu qirq besh plyus bir soatdan keyin buni bir soat demasak plyus demak 2 saat desek. Plus 2 saat. He uzur. 2 yemez 3 saat desek şunu. Plus 3 saat. Çünkü. Çünkü. Bana bu 7 10 bu kadar. 10'u 45 bu 10'u 45 bu 3 saatten ki. Şimdi 10'u 45'ten. 11'u 15 geçe. 11'u 15 geçe. Demek o'n birgacha o'n besh daqiqa o'n birdan keyin yana o'n besh daqiqa plyus o'ttiz minut ya'ni o'ttiz daqiqa o'ttiz daqiqadan keyin mana bu kelar ekan demak uch soatu o'ttiz daqiqa uch soat uch soat o'ttiz daqiqa endi uch soat har bir soat oltmish daqiqa bo'lgani uchun uch ko'paytirilgan oltmish daqiqa va yana o'ttiz daqiqa buni endi qo'shib hisoblaydigan bo'lsak demak bir yuz sakson mana bu o'ttiz bilan ikki yuz o'n daqiqa ikki yuz o'n daqiqa bo'lar ekan demak d de javob to'g'ri endi boshqacha qilib ham hisoblasa bo'ladi demak savol juda oddiy shuning uchun har qanday usulda hisoblab qo'yaversa bo'ladi manimcha demak keyingi savolga o'tamiz mana keyingi savol rasmdagi ma'lumotlardan foydalanib bo'yalgan sohalar yuzlarining yig'indisini ditsimetr kvadratda hisoblang mana bu chizmaga diqqat mana demak bo'yalgan sohalar yuzlari yig'indisi mana bu yer bo'yalgan bu yer bo'yalgan mana bu yer esa yarim doira mana shu yerdagi yarim doirani bu yerdan o'chirib mana bu yerga ko'chirsak holda bo'yalgan soha mana shu nimadan iborat bo'lib qoladi to'rt burchakdan mana shu to'rt burchakdan iborat bo'lib qoladi holda eni besh desimetr uzunligi esa 10 desimetr bo'lgan to'g'ri to'rtburchak bo'lib qoladi Buning yuzi esa 50 desimetr kvadrat uikk ko'paytiriladi 50 desimetr kvadrat ya'ni mana bu yarim doirani mana bu yerga ko'chirdik natijada mana shu to'g'ri to'rtburchakni ichi to'ladigan demak bo'lib qoldi bo'yalgan sohalar bilan mana shu to'g'r to'rtburchakni ichkarisi to'lib qoldi ya'ni mana shu tor to'rt burchakdan iborat bo'lib qoldi demak ellik detsimetr kvadrat bu yerda s variant to'g'ri ekan va oxirgi savol mana oxirgi savol asosining yuzi o'n besh detsimetr kvadratga teng bo'lgan to'g'ri burchakli parallelepipedning balandligi besh detsimetrga teng to'g'ri burchakli parallelepipedning hajmini toping demak to'g'ri burchakli parallelepiped mana shunday deb tasavvur qilamiz bu yerda de, demak balandligi mana shu balandlik mana shu yergacha besh detsimetr va mana bu asosi demak asosi mana shu yer yu mana buni yuzi esa asosini yuzi demak mana bu yer o'n besh detsimetr kvadratga teng ekan bilamizki parallelpipedni hajmini topish uchun asos bilan balandlik ko'paytiriladi mana shunday formulasi bor u holda hajm o'n besh ko'paytirilgan ga teng ya'ni yetmish besh dettsimetr kub chunki mana bu detsimetr kvadrat birligi buni birligi esa detsimetr kism ko'paytmasi detsimetr kub demak yetmish besh to'g'ri javob mana a variantda turibdi shu bilan videoni yakunlaymiz e'tiboringiz uchun rahmat bizni kuzatishda davom eting qo'llab quvvatlashni unutmang